Kim Kim ko'p tashlash? Kim sekin bo'shanish o'ynaymiz. Kim sekin Yo, bo'shanish kim, o'ynaymiz. yo, kim ko'p tashlash? Kim ko'p tashlash o'ynaysiz? Bo'pti. Qachon? Qachon? 3-4 kunlarda chiqib boraymi? Uni розыгрыш i ham bo'lishi kerakda. Oxirida battle. Voy, блядь, nimalar deb tashladim man o'zi? Bular biz уже ketdik-ku. Voy, Anvar aka. Anvar aka, Anvar aka. Vay, ketib qoldi. Vey. Anvar akangiz. Anvar akangiz sundukdan yiqqan ekan bori. 11 ta ochko. Anvar akangiz sunduk. Anvar akam sinmaydi. Baribir ustingizdagi kostyumingizni yeching, ustingizdagi kostyumingizni yechib qo'ying. Nima qiling? Sovqotaman, sovuq-ku. Oshxonada o'tiribman. Elyor hozir Yechim 5 minutga Farg'onada. yeching. 5 minutga yechingchi, nima bor ekan yelkada? Ух ты, 777 ochkomi? Anvar aka, siz ochkoyingizni anaqa qilmabdi-da. Ochkoyingizni cho'tki qilib, shu yerda turgan ekansizda. Yelkani nima qilingchi? Osilmaganda bilan. Osilmaganda tikkada bilan. U enkayib o'tiribman-ku, ataylabdan. Hamma layk bossin. O'rtoqlar, shuncha odam, 108 ta odam nima?